potensial sarmoyadorlarni jalb etish va ishonchli hamkorlar topish uchun ajoyib imkoniyat. Bunday imkoniyatni O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan Innovatsion g'oyalar haftaligi yaratmoqda. Tadbir avvalida yoshlar press-klubida brifing tashkil etildi. Unda respublikamiz va xorijdan tashrif buyurgan ommaviy axborot vositalari vakillari o'tkazilajak haftalik rejasi, dasturlar bilan tanishtirildi. Davlat organlari, erkin iqtisodiy va kichik biznes subyektlari, texnopark va xususiy tadbirkorlik muassasalari shu bilan birgalikda iqtisodiyotning real sektorlari bilan ilmiy akademik hamkorlikni xorijning yetakchi sarmoyador fondlari, innovatsion markazlari ishtirokida mustahkamlash va boshqa qator istiqbolli rejalar. Tadbir avvalidagi brifingda ushbular yuzasidan fikrlar borar ekan, o'tkazilajak haftalikning maqsad va vazifalari, istiqbolli rejalar tanishtirildi. Ommaviy axborot vositalari bilan shu haftalikda o'tkaziladigan tadbirlar, rejalashtirilgan uchrashuvlar va barcha ko'zda tutilgan ishlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz, rejalashtirilgan va hafta davomida innovatsion ishlanmalarni ko'rgazmasi bo'ladi. Bu ko'rgazmada 50 dan ortiq mamlakatdan kelgan innovatsion loyihalar, innovatsion demak xizmatlar turlarini ko'rgazmasi bo'ladi. Bundan tashqari hafta davomida demak innovatsion xalqaro innovatsion va investitsion forum o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu forumda dunyoning innovatsiya sohasida ko'zga ko'ringan malakali mutaxassislar o'z ishlanmalarini, o'z malakalari bilan bahamlashishadi. Toshkent shahridagi infratuzilmalar bo'ylab tashkil etilgan ekskursiya o'tkaziladigan haftalikni ommaviy axborot vositalari vakillari tomonidan kengroq va aniqroq yoritib berishlariga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Dastlabki manzil poytaxtimizdagi genomika va bioinformatika markazi bo'ldi. Yangi innovatsion usullarda sohadagi fundamental va amaliy tadqiqotlar bilan ishtirokchilar yaqindan tanishdilar. Bizning kompaniya urug'chilik bilan shug'ullanadi. Qishloq xo'jaligida yangi navlarni yaratish, parvarishlash va chetga eksport qilish borasida O'zbekiston bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatish niyatimiz bor. Sababi bu sohada mamlakatning ilg'or tajribalarini yaxshi bilamiz. Buning bir namunasi sifatida ushbu laboratoriyani misol qilishim mumkin. Bu yerda yangi innovatsion uslublar qo'llanilayotganini ko'rib, hamkorlikka bo'lgan ishtiyoqimiz yanada ortdi. O'zbekiston qishloq xo'jaligi sohasida eng ilg'orlardan deya olaman. Maqsadimiz qo'shma korxonalar ochish, bu borda istiqbolli rejalarimiz ham bor. Yuqori innovatsion usul va texnologiyalar asosida qurib bitkazilgan klinika. Mamlakatimiz soha vakillari hamda Avstriyaning Vena tibbiyot universiteti hamkorligida tashkil etilgan mazkur klinikada ekologik gulchangi qopqonlari aholining mavsumiy allergik kasalliklarni erta aniqlash va kasallikdan saqlash, shuningdek boshqa innovatsion xizmatlarni ham yo'lga qo'yganligi bilan e'tiborli bo'ldi. I'm very pleased that I was invited here. Ta'kidlash joizki, bugun dunyoning 20% aholisi turli allergik kasalliklardan aziyat chekadi. Biz esa poytaxt aholisi va mehmonlarining shunday xastaliklarini nazoratga olish texnikalarini o'rnatdik. O'rnatilgan gulchangi monitoring stansiyalarida biz har qanday allergik kasalliklarni aniqlashimiz va uni davolashimiz mumkin. Ushbu uskuna Markaziy Osiyoda yagona hisoblanadi. Hali oldinda bundan yangi innovatsion loyihalarimiz bor. Mazkur haftalik doirasida ko'plab loyihalar rejalashtirilgan. Eslatib o'tamiz, Innovik haftaligi 23 oktyabrdan 26 oktyabrga qadar poytaxtimizdagi O'zexpo markazida o'tkaziladi. Iroda Bakirova, Mahkam Odilov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.